Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Urganch shahridagi yana dehqon bozori yonidagi yana yosh bolalarimiz uchun ajoyibgina yana mototsikllarimiz, kraskalarimiz hammasi bir joyda jamlangan. Bemalol kelib ko'rib, xohlagan narxda kelib olib ketsangiz bo'ladi. Birinchi bir kichkinadan boshlaymiz. Bu yoqqa qarab bering. Bular necha so'mdan? 450. Boshlanishi 450 ming so'mdan yana kelib ko'rib bemalol olib ketishlaringiz mumkin. Bularning Bular necha so'mdan? 200 so'mdan ushag'ani. 300 ming? 200 ming. Ha, 200 mingdan ekan obunachilarim. Shu yerdan boshlanib to'g'ri oshaga ketgan hammasi 300 mingdan. 200 mingdan. 200 mingdan 200 ming. 200 mingdan yana boshlanadi. Yana ajoyibgina turibdi. Urganch shahridagi dehqon bozori yonidagi mana shu magazinga bemalol kelib o'z farzandlari uchun olib ketishlaringiz mumkin. Bular necha so'mdan endi? Bular 2 million 200 edi, 1 million 800 ming so'm. Yana 2 million 200 deb turibdi. 1 million 800 ga beriladi ekan yana. Ajoyibgina mashinalar. Bemalol kelib olsalar bo'ladi. Faqat shu videoni o'sha yerda to'xtatib, bir dona like bosib, obuna bo'lib qo'yishlaringizni va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirishlaringizni iltimos etib qolaman. Agar bular mototsikllar necha so'mdan deb turibsiz? 1 million 500 ming so'm. 1 million 500 ming so'm. Yana shular mototsikllar 1,5 milliondan deb turibdilar. Bemalol kelib olib kelsalar ham bo'ladi. Bular ham shu 2 milliondanmi edi? Along'on 2 million 1 million 800 deb beramiz. Yana 2 million deb turibdi. 1 million 800 dan beriladi. Bemalol kelib olib ketishlaringiz mumkin. Yana bu yerda ajoyib mashinalarimiz ham yana chiroyli bo'lib turibdi. Faqat obuna bo'lib, like bosib, o'z fikringizni yozib qoldirishlaringizni iltimos etib qolaman yana. Yana ajoyibgina ko'rinib turibdi. Bemalol kelib ko'raverasizlar. Bular mening mashinalarimiz 2 million 200 deb turibdi. 1,5 millionga bemalol kelib olib kelsanglar ham bo'ladi. Yana ajoyibgina turibdi yana. Bu nerda desanglar, Urganch shahridagi dehqon bozorining yonida, oldi tomonida joylashgan yana. Bemalol kelib ko'rib olib kelsanglar ham bo'ladi. Yana bu yoq tomonlardan bor. Yana hurmatli obunachilarim, faqat sizlar uchun video olib turibman. Xullas, hurmatli obunachilar, bemalol kelib olib kelsanglar ham bo'ladi. Boltaboy Abdurimov akamiz, ukamiz nomidan keldik desanglar, 1,5 millionga kelishib olib kelsanglar ham bo'ladi. Yana ajoyibgina videolar. Bemalol kelib olib kelsanglar bo'ladi. Bir dona like bosib, obuna bo'lib qo'yishlaringiz iltimos etib qolaman. Yana.